Assalomu alaykum. Assalom. Nima uchun niqob taqmagansiz? Endi taqaman. Siz bitta niqob taqmasligingiz o'zingiz hayotingiz uchun, boshqalarning hayoti uchun xavf solishini bilasizmi? Bilaman, bilaman. Bilib turib taqmayapsiz. Yo'q, yo'q, bu oyda maskan. Niqob olmadim, endi olamiz niqob. Nima uchun? Hozir mana shu niqob taqmaganingiz boshqalarning hayoti uchun, o'zingiz hayoti uchun xavfli ekanligini bilasizmi? Ha. Bilib turib taqmayapsizmi? Endi o'zi borib taqib olamiz. Qo'lingizda maska bor ekan, nima uchun taqmay kelyapsiz? Hozir nafasim telefonda ovozim bo'g'ilib kelyapti deyishdi. Ana shunga. Assalomu alaykum. Nima uchun maska taqib yurmayapsiz? Maska cho'ltagim bor. Mana oramizda mana bunday odamlar ham bor. Nima uchun maska taqmayapsiz? Maska taqqanimiz hoz keldim-da nimaga? Bu o'zgilarni hayoti uchun ham, o'zingizni hayoti uchun ham xavfli bilasizmi? Taqolamiz hoz. Taqolamiz. Assalomu alaykum. Hoya. Nima uchun maska taqmadingiz? Hozir mashina qotdi. Nima uchun maska taqmadingiz? Endi esimdan chiqib qoldi. Bu esdan chiqadigan narsa emas-ku, sog'liq esdan chiqadigan narsami? Endi avvalam. Nima uchun maska taqmadingiz? Ye, maska mana shu yerda qo'yib ketibdi. Ye, maska mana turdi. Maskam bor mana shu yerda. Qulog'im sal aylanib qoldi.